Jon Jones vazadan qat'iy nazar tashkilotning eng yaxshi jangchilari reytingida bir pog'ona yuqoriga ko'tarilib, Yossi Pantor Pant ro'yxatida Alex Pereira'ni 2-chi o'rindan siqib chiqardi. Pereira bunga munosabat bildirdi. Shuningdek, Dana ushbu holatdan g'azablandi. Charles Oliveira Chandler bilan qarama-qarshilikda turnir bonuslari soni bo'yicha yangi tashkilot rekordini o'rnatdi. Potensial raqib jangida tizzasidan jiddiy jarohat olib kirdi. Bu esa uni kurash va grapplingga tayanishga majbur qildi. Video davomida ushbu UFC'ning so'nggi yangiliklari haqida batafsil bilib olamiz. Demak, biz boshladik. Yangari va Shavkat Rahmonov rekordini qo'shadigan bo'lsak, 33 g'alaba va 0 mag'lubiyat hosil bo'lar ekan. 2 mag'lubiyatsiz jangchini jangini UFC 310 oqshomida guvohiga aylanamiz. Ikkalasi ham mag'lubiyatga uchramagan. Ammo bukmekerlar uchun hali ham Shavkat favorit sifatida qolmoqda. Ya'ni Shavkat uchun koeffitsient 1.35, Gari uchun esa 3.30 berishmoqda. Ushbu jangdan qo'shimcha daromad ishlab topishni xohlaganlarga kommentariyadagi Vanik sayt silkasini eslatib o'tmoqchiman. Saytga kirib ro'yxatdan o'ting va Shavkatning g'alabasi uchun yaxshigina pul ishlab toping. Promokod tahlilimay. Jon Jons UFC reytingida Islam Makhachevdan o'ta olmadi. Islam Makhachev reytingning eng yuqori pog'onasida qoldi va kuchli 15likni Chandler ustidan g'alaba qozonib, Israel Adesanya o'rnini egallagan Charles Oliveira yopdi. UFC rahbari Dana White Jonesning ro'yxatda birinchi o'rinni qaytarib ololmaganidan yaxshigina jahli chiqdi va yana bir bor UFC reytingini shakllantirishni sun'iy intellektga topshirishga va'da berdi. Dananing gaplari: men bu masxarabozlardan qutulishim kerak. Mark Zuckerberg, bu reytingni boshqaradigan sun'iy intellekt yarat, dedi Dana White. Eslatib o'taman, Jones va Miocic o'rtasidagi jang 3-chi raundda texnik nokaut evaziga Jonesning g'alabasi bilan yakunlandi. Alex Pereira'ning fikricha, UFC pound for pound ro'yxatida Jon Jones nafaqat uni, balki birinchi o'rinda qolgan Islam Makhachevni ham ortda qoldirishi kerak edi. Pereira'ning gaplari: faqat shunday o'zgarish bilan men to'liq qoniqaman, deb yozdi braziliyalik ijtimoiy tarmoqda tegishli fotosuratni e'lon qilib. Men sun'iy intellektning ulanishi bilan hamma narsa avvalgidek qoladi deb o'ylamoqdaman. Jones qariyb 4 yil avval so'nggi bor nokautga uchragan qariyani mag'lub etib, 7 yil davomida so'nggi 5ta jangida bor yo'g'i 2ta yaxshiroq jangchi bilan jang qilgan. Shundan so'ng hech bir sun'iy intellekt uni birinchi o'ringa qo'ya olmaydi. Xuddi Makhachev qaytib kelgan Saint-Pierre'ni mag'lub etib, keyin bu eng katta yutuq deb baqirgandek. White'ning Jones'ni ulug'lashi albatta juda zerkarli bo'lib ketdi. Lekin shunga qaramay Jones'ning yutuqlari haqiqatan ham ajoyibdir. Islomga kelsak, ha, u qattiq kurashchi, lekin hozirgacha hech qanday favqulodda ish qilmagan. Agar u Sarukyanni mag'lub etib, keyin yarim o'rta vazn toifasida chempionlikni qo'lga kiritsa va eng muhimi uni 1-2 marta himoya qilsa, ha, biz uni ishonch bilan reytingda birinchi o'ringa qo'yishimiz mumkin. Ayni paytda ushbu reytingda kim bo'lish kerak? Jonesmi yoki Islom? Fikrlaringizni kommentda kutaman. Charles Oliveira Michael Chandlerga qarshi jang oldidan jiddiy jarohat olgan ekan va unga qarshi taktikasini tushuntirdi. Uning gaplari: jangdan oldin bu haqida gapirishni xohlamadim, chunki yutqazsam bu bahona bo'lardi. Ammo mening tizzam jarohat olgan va 4-6 hafta oktagonga tushmasligim kerak edi. Men jangdan voz kechishni istamadim, chunki agar g'alaba qozonsam, chempionlik uchun kurashishimni bilardim. Men har kuni fizioterapiya qildim, og'riq orqali mashq qilishga harakat qildim, lekin baribir mashg'ulotsiz jami 15-20 kun o'tdi. Men og'irlik bilan mashq qildim, chunki bu men qila oladigan yagona narsa edi. Lekin Xudo menga baraka berdi va oxir-oqibat hammasi yaxshi bo'ldi, dedi Charles Oliveira. Charles Mike'dan bir daraja yuqori ekanligi aniq. Oliveira ko'p raundlarda xavf ostida edi, lekin u har doim qiyin vaziyatlardan chiqib ketdi va oxir-oqibat g'alabaga erishdi. Endi u kamar uchun munosib navbatdagi da'vogar. Agar Islam vaznini bitta yuqoriga ko'tarsa, yana chempion bo'lish uchun unda barcha imkoniyat mavjud. O'tgan dam olish kunlari Charles Oliveira Michael Chandlerni mag'lub etib, o'zining 20-chi turnir bonusini oldi va Islam Makhachev va Arman Sarukyan o'rtasidagi chempionlik jangi g'olibiga qarshi jang qilish uchun asosiy nomzodga aylandi. Islam va Arman jangi 18 yanvar kuni Los-Anjelesdagi UFC 311 musobaqasida bo'lib o'tadi. Bundan oldingi turnirda Shavkat Rahmonov Gary bilan jang qiladi. Video va yangiliklar haqidagi shaxsiy fikrlaringizni kommentariyaga yozib qo'ying. Sizlar bilan har kungilik tezkor sport yangiliklari bilan tahlil MMA kanalida. Ertangi rolikda ko'rishguncha barchangizga xayr.